Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yangi mebellar markazida videolarimizni boshladik. Oq qora rangda yotoqxona komplektimiz. Akril laminat aralashgan holatda. Qora joylari akril bo'ladi, oq joylari laminat bo'ladi. Mягкий ishlangan tepalari ham. Shkaflarimiz 3 ga bo'linadi. O'rtada ikkita tortmasi bor. Tepalari polkasi, o'rtada seyflarigacha bor mana. Mana bunaqa shimiladiganlarigacha qo'yib qo'yilgan. Yotoqxona komplektimizni 7 500 000 so'm oddiy bo'ladi. Dastlabki ustanovkasi ichida qilib beryapmiz. Videodagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Parida bu tagi ham ochiladi buni. Qishda yozgi, yozda qishki kiyimlar bemalol joylasa bo'ladi. Fonli komplekt narxi 7 500 000 so'm oddiy bo'ladi. Dastlabki ustanovkasi ichida qilib beryapmiz. Videodagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.